Tojikistonga Lexus so'raganlar uchun ES 300 2,5 gibrid mashina, yaxshi состояние da, 2015 yil, Tojikistonga проходной. Xo'sh, mashinamiz salon oq коричневый salonda, мебельный обшивка lari bor, orqasida шторка lari bor, orqasida ham шторка. Xo'sh, память сиденья miz bor, elektropaketlari bor. Сиденья miz lift. Пробег ni ko'ramiz. Пробег 144ta, 145ta. Коробка avtomat, обогрев, охлаждение, обдув, hamma наворот lari bor. Кожа si toza, подлокотник lari bor. Qiziqqanlar связь ga chiqaverasizlar. Salon чистый, кожа turibdi.